Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, Ravon TV ning muntazam ko'ruvchilar. Do'stlar, bugun biz Toshkent shahri Sergeli, yangi Sergeliga keldik. Shundoqqina Media Parkdan 150 metr masofada joylashgan ajoyib katta uchastkamiz sotuvga qo'yildi, do'stlar. Ushbu uchastka makler orqali emas, xonadon vakillarining o'zlari sotmoqda. Uyning tashqari fasadlarini ko'rib tursangiz, bu yerda chernovoy abdelkalar hammasi tugatilgan. Bu yerda kalitka asosiy eshigimiz bo'lsa va ikkita qanotli zamonaviy tarzda qurilgan darvozani ko'rib turibmiz. Mana do'stlar, tashqi fasadlarning ishlari qolgan, barcha xonadonning ichlari uje tayyor, yashashga sharoitlarga ega bo'lgan xonadon sotuvga qo'yildi. Assalomu alaykum, Fozilxon aka, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Fozilxon aka, mana uyingizni ko'rsatishdan oldin biz to'liq manzillarni tushuntirib olamiz va uchastka maydonlarini, xonalarni bilib olamiz, keyin sizga hovlilarni ko'rsatib boramiz. Oldin manzillarimizni aytib oling, qayerda joylashgan? Media Park orqasi, Sergeli. 50 metr katta yo'ldan. Katta yo'ldan 150 metr. Xudo xolasa, уже men 2-3 kunda dokumentlar nima qilingan, shaharga o'tgan. Ha, shaharga kirgan, ha? Shaharga kirgan. Xo'p, hovlimiz maydoni qancha shunda? 500 tadan oshiqroq. Hovlimiz maydoni 500 tadek. Xo'p, bu yerda mana yashil hududimiz bor ekan, darvozaxonani, ya'ni kalitka eshigimiz oldida. Bu zvonokmi shunda? Zvonogimiz bor. Tashqi fasadlarimiz Mametda nima qotib tashlangan hamma yo'q haligi. Domofon. Domofon va kameralarga uni kabel tashlangan. Kabel tashlangan. Ko'chada. Bismillahir rahmanir rahim. Biz hovliga mana kirib keldik. Bu hovlimizni, ya'ni uyimizni ko'rinishi, tashqi fasadini ko'rib tursangiz, juda ham chiroyli qurilgan, yurakdan qurilgan ekan. Uyimiz nimadan qurilgan? Fozilxon aka? Pishgan g'ishtdan. Hammasi pishgan g'ishtdan. Fundamentlari Rossiyalik armaturadan qilingan. Rossiyalik armaturadan qilingan. Xo'p, bu yerda mana ko'ryapmiz, darvoza xonaning usti, tepa tomonidan platformadan nimalar qilingan, chiroqlar qilingan ekan. Alkafonmi, plastikmi bu? Plastikmi? Men bu hammasi vaqtincha, men bola xona bo'lishi kerak, bitta zal, bitta spalni, keyin men bitta sanuzellar bilan tush kerak men bitta. Demak, betonga moslashtirilgan. Plita ko'taradi? Plita bilan qilingan. Plita bilan ko'tariladi. Plita bilan qilingan. Mana yashil hududimiz, bu yerda darvozaxonadan kirganimiz to'g'ri, yozgi kuxnamiz bor ekan. Yozgi kuxnam. Buni ham ko'rsatamiz, polni hovlini aylanib ko'rsatib olamiz tanishtirib. Bu yerda tunukamlar yopib qo'ygan ekansiz-da? Bu vaqtinchalik, tunukamlar. Vaqtinchalik. Yuqorisi keyin alkafon qilasiz. Alkafon qilish kerak. Ya, alkafonmi, lesk. Nima deya? Lekasan, nima yorib beradi ya. Men bu alkafon bo'ladi. Mazgina joyi. Hovlini yorib beradi ya, nima bo'lish kerak? Gaz da kelgan ekan. Gaz kelgan, vodoprovod, suv, kanalizatsiya hammasi ulangan bo'ladi. Bitta qozonchoq. Qozonchoq ikkita. Hozir yashab turibsiz-da bu yerda o'zingiz. Yashab turibman. Mana bu kuxnadan chiqadigan joyimiz. Eshigimiz. Bu yerdan podvalga tushadi bo'ladi. Podvalga tushadigan, ko'cha tarafdan podvalga tushadi. Podvalni oxirida ko'rsatamiz. Mana darvozaxona ichkari tarafi ko'rinishi. Darvoza ichkarisi bo'yab qo'yilgan. Darvozaxona balandligi yana 5 metr balandlikda qilingan ekan. Uyimizda yoni boshida nima bor? Yon boshida mana bitta. Mavjud basenga mo'ljallangan. Mana bu shar-shara bo'lish kerak mana bitta. Mana suvlar ketirib qo'yilgan, kanalizatsiyalar hammasi tayyor. Hozircha yerni ko'mtirib foydalanib turibman. Agorod qilib. Agorod qilib va letni tualet va mana bu hammom uchun. Kalboqcha holati sauna uchun. Bu tashqaridagi hojatxona. Mana hojatxonamiz do'stlar, hali ichkari remont tugallanmagan, lekin kerakli narsalar o'sha qo'yilgan. Bu kladovka foydalanib turibdi. Ну, sauna banya qilsa bo'lar ekan, patologlarimiz uchun ozgina qilib qo'yilgan ekan. Demak, hovlini polnisini ko'rib oldik. Hovlini ko'rib oldik. Devorlar balandligi 5 metrdan baland shekilli. 5 metrdan balandligi. Balandligi qilingan ekan, juda ham sifatli ish qilingan ekan. Reshotkalarimiz hammasi chiroyli qilingan. Xonadon vakillarini, ya'ni ayollari bizga tushuntirib berishar ekan, hamma narsani men bilaman deyishdi. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Mana kirganimizda bu kattagina hol ekan-a? Katta holimiz, birinchi etajni holi bu. Balandligi 3.50, 3.5 metr, ozgina oshiqroq, gipsa kartonni hisobiga tushgan. 3.70 aslida o'zi. Hozirgi shu turishida 3.50 qolgan. 3.50 qolgan-a? Pollarimiz, polisda. Pol uzunligi 11 metrdan oshiqroq, eni 5.40. 5.40. U g'ideta 60 kvadratdan oshiqroq joyida egallar ekan. Bu o'ng qo'limizdagi qanaqa xona? Zal, katta zal. Zalimiz mehmonxona. Mehmonxonamiz ikkita qanotlik.
MDF sifatı. Oxirgi modeldagi, oxirgi modadagi eşiklar, MDF eşiklar. Aha. Yaqinda qo'yilgan bu eşiklar. Mana zalimizga kirib keldik. Zal juda shinam. Hammasi reja bo'yicha bo'lgan. A demak, uyda bemalol havo almashtirish uchun aylanadigan qilib mana bu ikki taraflama oyna qo'yilgan. Uy o'zingizlar uchun qurilgan-a? O'zimiz uchun qurilgan. Şimdi bana üyümüz korup tutsa güzelim çırağıyla. Zalımız kaçı kvadrat metre? Kvadratı 8 metreki 5 yukarı. 5 yukarı. 5 yukarı. O dünyanı hop 5 ile 8 yukarı 40 kvadrat bulardı. 40'a 3-2 bulsa 43 yarım kvadratı ege bulurken zalda uzayken. Şu aynalı kengilik için 10 metre karnesi uzunluğu uzunluğu 10 metre. Ha, çınarlı. Demek biz holge kayıt çıkalımız. Bu zamanda Bu tamamda sanuzel nima deydi-ana u ishlash uchun ayollarga udobstvo bo'lsin deb kir mashina ikkita kir mashina turishga mo'ljallangan. Ha. Sushka uchun shuning uchun katta vanna sanuzel qilingan. Buni kvadrat qancha shunda? Bu 2 metrga, yo'q, 2,5 metrga 540. 540. Ha, demak, deydi 15 kvadratga yaqin joyda. Ha, udobstvosi bor. Razetkalar 3-ta 4-talab qo'yilgan. Mana bu yoqda razetka, bu yoqda mana bu yoqda razetka. Mashinalar orqasida i mana bu yerda kirib o'chdi razetka. Vannani ko'ryapmiz, unitaz bor, uni valiga o'rnatilgan. Devorlar polnisi kafel, oyoq ostidan kafeldan qilingan. To'pli pol o'tkazilgan-a? To'pli pol. To'pli pol qilingan. Demak, bu yonimizdagi eshik qanaqa eshik? Bu podvalga tushib ketiladigan eshik. Mana shu eshikdan biz podvalga tushib ketsak bo'lar ekan. Podvalga ikkita joyda ikkita kirish yo'li bor. Ko'chadan uy ichidan holda mana shu yerdan kirlardan ketasiz. Tushunarli. Bu yuqoriga ko'tarilgan zinamiz bo'lsa, buni oldida esa buni oldida spalni. Spalnimiz ham katta, ya'ni odamlar uchun mo'ljallangan ekan. Patalon xuddi shunaqa 540 da 4 metr yana. Shuning ichida dusham hisobga olingan. 20 kvadratdan oshiqroq joy ekan. Unda san o'zingizlar ham ichiga kirib ketyapti do'stlar. Mana mebellarni ko'rib tursizlar. Bu orqasi letniy kuxnyani. Ha, deraza bor, letniy kuxnyaga qaragan, ha. Bu salon. Mana bu san o'zingizlar bu yerda dushvoy ko'rinishda qilingan. Xo'p, unitaz uchun kanalizatsiyalar bor. Rakvina uchun ham joy bor. Hamma narsa, ya'ni pridumni o'ylab qilingan ekan, do'stlar. Ha, dux o'rni ya'ni patologlar qilingan ekan. Xo'p, kuxnyada nima kamchilik? Bu yerda kuxnya mebel qo'yilmagan ekan-da, qani? Bu kuxnya mebel qo'yilmagan, 100 qo'yilgan. Mana do'stlar, ko'rib tursizlar. Xo'p, bu kuxnyamizning kattaligi qancha kvadrat metri? Kuxnyaning kattaligi 680 ga 540. Demak, uyni o'zingiz qurgan ekansiz. Hamma razmerlarni aniq bilyaptilar. Balandligi 350. Ha, demokotlar qo'yilgan ekan-da hammasi. Ular qo'yilgan. Konditsionerga aniq qo'yilgan joy qo'yilgan. Ha, razetkalar bor. Vitishkaga razetka qo'yilgan. Demak, mana biz holga qaytib chiqdik. Endi yuqori qavatga zina orqali ko'tarilamiz. Mana kenayimiz bizga polni tushuntiryapti. Zina ham keyin-keyin qurilgan. Bemalol mebellarni olib chiqish, olib chiqish udobniy ekan. Ikkita odam ham yonma-yon chiqib ketsa bo'ladigan. Mana panjaralarni ko'ryapmiz, juda ham chiroyli ishlangan. Bu yerda ham kattagina hol bor ekan-a. Mana holimiz ko'rsak bo'ladi. Qaytadan ochib qo'ydik. Yorug' keyin mana oynalarga qo'yiladigan yorug' bor. Ha, bu birinchi xonamiz qanaqa xona shunda? Birinchi xona mehmonlar uchun yotoqxona. Bu zal hisobiga aslida hozircha men ishxona qilib turibman. Bu yerda ozgina tikuvchilik bilan shug'ullanaman. Ha, tushunarli. Bu yerda kattagina deraza romimiz bor ekan. Xonamiz juda ham yorug'. Xonani razmeri qanaqa bunda? 4 metrga 540. 540. Endi 4 metr. Ha, tushunarli. Shunda 20 kvadratdan oshiqroq joy ekan. Xo'p, undan keyingi xonamiz, u ham spalnimi? Bu ham yotoqxona. Mana bu spalni, yana bitta spalni. Kattagina. Bu yerda garderobni xonamiz bor ekan-a, o'rta bo'ldi. Mana garderob xonamiz do'stlar. Hozirda tartib bo'lmasa e'tibor bermaysizlar, xonadan juda ham katta ekan. Xo'p, spalnini ko'ryapmiz. Bu yerda alohida sanuzel bor ekan. Mana vanna komnati. Patologlar plastik qilingan, alohida forchkalari ham bor ekan. Hammasi o'ylab qo'yilgan unitas va rakvina o'rnatilgan. Ha, bu uyimizni xonaning razmeri qanaqa? Bu xonaning razmeri 480 ga 540. Demak, bu yerdan biz yuqoridan holini ko'rsak ham bo'lar ekan-da bemalol. Ha, yaxshi aylanadi xonada shunaqa uchun oynalar aylanishi yaxshi hisobga olingan. Xo'p, do'stlar, endi biz tashqarini ko'rsatamiz. Balkon bor ekan.
balkon orqali tashqani ko'rsak bo'ladi. Mana endi biz balkonga chiqib kelamiz. Bu yerda plastiklik eshik rom qo'yilgan ekan. Demak, balkonni ko'rib turibmiz yuqoridan. Atrofdagi uchastkalarni ko'rsak bo'ladi. Mana hovlining yuqoridan ko'rinishi. Balkonimiz 5 metrga 1.60 razmerni tashkil etar ekan. Bu degani 7 kvadratdan oshiqcha joy. Bu xona qanaqa xona? Bu spa. Bolalar xonasi. Hamma xonalar juda ham yorug' qilingan ekan. Hozir chiroqlarni ham yoqib ko'ramiz. Bu yerda romlari ham juda ham nima qilingan. Xo'p, bitta, ikkita, uchta rom qilingan ekan. Bu yerda sanuzel bor, nima bor? Sanuzel bor. Общий shunda nechta sanuzel bo'lyapti? 7 ta, общий 7 ta. Tashqaridagi bilan, ha? Ko'chadagidan 7 ta. Buning razmeri nechchi? Buning razmeri? Buning razmeri 480 ga 540. Ana do'stlar, bemalol razmerlarni hisoblab olsangiz bo'ladi. Общий 600 kvadratdan oshiqdi deyishdi. Bunisi sanuzel. Общий sanuzel bunisi. Ha, bunisi esa yana bittasi. Spalni. Mana ko'rib tursa, bu yerdan biz ko'chani ko'rsak bo'lar ekan. Ha, bu yerda sanuzel ham bor ekan, alohida. Dusha bor, dushlik. Dushlik. Endi uyingizni men e'tibor beryapman, atrofda 2 etajli uylar, ya'ni to'sib qolmaganlar. To'sib qolmagan. Atrofdagi uylar bizga alohida bermagan. Alohida bermagan. Shunaqa uy juda ham oynalari hammasi atrofga ko'rinib turadigan, yorug'. Yo'q, deb hisoblayman. Xo'p, do'stlar, mana biz 2 qavat uyni ko'rsatdik. Endi podvalda ham bir nechta xonalarimiz bor, ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Va alohida o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Uyning bahosini biz xonadon egalaridan mana shu videoni oxirida so'raymiz. Va ekranning o'ng tomoni pastida xonadon egalarining nomerlari bo'ladi. Bemalol telefon qilib murojaat qilib olsangiz bo'ladi, do'stlar. Podvalga qaysi tomondan tushganimiz yaxshi? Ko'chadan tushgan yaxshi. Ko'chadan tushgan yaxshi. Ha, ko'chadan tushgan yaxshiroq ekan. Yana oyoq kiyim olish kerak. Bu yerda asosiy eshigimiz to'g'ri qaragan, ya'ni ko'chadan kirib kelganimizda bemalol shu yerdan kirsak bo'ladi. Demak, biz mana hovliga kirib keldik. Hovlini chap tarafimizda darvozaxona bo'lsa, uning ro'parasida yozib ko'knani ko'rsatib o'tdik. Aynan shuni o'ng tarafimizda zina bor, zina orqali biz podvalga tushsak bo'ladi. Mana podvalga ham tushib keldik, do'stlar. Kattagina xona bor ekan. Podvalimiz, ya'ni 70% bitkazilgan, faqat pol qismlari qolgan ekan. Faqat pol qismi qolgan, remont bo'lgan. Remont bo'lgan. Demak, bu o'ng tarafimizda xonadonning yuragi, ya'ni kotel tizimi o'rnatilgan. Bu kotelni kotel va ariston yonidagi bo'lim. Ariston issiq suv bemalol yetkazib beradi bular. Bu keyin xolodni komnata sifatida foydalanishar ekan, bonka-monka shu yerda saqlab qo'ysa bo'lar ekan. Zapas suv. Zapas suv. Bu xona qanaqa xona shunda? Asosiy podvalni ishlab chiqarishga mo'ljallanganmi? Siz ko'rdingiz, tikuvchilikmi tepada? Demak, tikuv sexi maqsadida qilingan, ha? Ishlab chiqarishga. Elektrikchisi ham shunga moslangan, mana tepalarini qarang, patologlarni. Gallagan chiroqlar o'rinlari bor. Kelajakda yana ishlab chiqarish maqsadida qilingan ekan. Bu yerda alohida fortishkalar ham bor ekan. Xo'p, bu yerda ham yana kattagina xonamiz bor. Bu yerda ham sex maqsadida foydalansa bo'ladi. Fortishkamiz bemalol. Nima desa bo'ladi yana. Bu yerda patolog qancha balandligi? 2 metr. Keyin alohida aytib o'tishga, bu yer hammasi to'q-to'q qilingan. To'q-to'q qilingan bitlar, hammasi ishlaydi. Faqat kafel qolgan. Faqat kafel qilish kerak ish bu. Kafel qolgan ekan. Bu yerda omborxona desak ham bo'ladi. Ha, fortishkalar bor. Do'stlar, mana biz xonadonning tanishtirib o'tdik. Yana bir bor ta'kidlab o'tamiz. Manzillarimiz Toshkent shahar Sergeli, yangi Sergeli media parkning orqasidan 150 metr ichkari kirganda. Uchastka maydoni 500 sotikdan oshiq, uyimiz o'rvini 3 o'rvindan iborat 600 kvadratdan oshiq maydonga ega bo'lgan xonadon. Do'stlar, xonadonimizni to'liq tanishtirdik. Endi xonadon vakillaridan men ushbu xonadonni, ya'ni qanchaga baholayotganini so'rayman. Amaki, uyingizni qancha deysiz? 300 dollarni yana kelishtirib beraman.
Yani 300 bin dolar. 300 bin dolar yani keşke. Keşke biraz. Şunda hemen arsa koladı. Hemen arsa koladı. Eğer kere özüm gel. Kere en arsa o kolamen, o ketemen. Bana gülen, mebel, ben insanı. Ben de arsa da koladı. Eğer op çıkıp etseniz ulan niye çıkıp etseniz? Beni sınavı sen. Bana dostlar bu konudan vakilleri yani makler emez. Kuzları satış yaptı. Aynen bu uydu bakarsa benim için arzan sebebi. Biz ko'p xonadonlarni ko'rsatdik, o'zingizlar bilasizlar, biz videolarni ko'rib boryapsiz. Aynan shunaqa xonadon 3 o'rin yo'ldan, ya'ni 600 kvadratdan oshiq joyda 300 ming dollar juda ham yaxshi narx, faqatgina tashqi fasadi qolgan. Do'stlar, hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekran oldida ko'rishguncha xayr bo'lsin.